Bugungi kunda yurtimizda turizm sohasini rivojlantirish bo'yicha ko'plab islohotlar amalga oshirilyapti. Buni Xiva shahridagi Ichanqal'a tarixiy muzey qo'riqxonasi misolida ham ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ko'plab mana xorijiy sayyohlar uchun sharoitlar yaratildi, mehmonxonalar qaytadan barpo etildi, tarixiy obidalar majmualarini restavratsiya qilish ishlari amalga oshirildi. Shunga ko'ra mana xorijiy sayyohlarga ko'plab imkoniyatlar yaratilganligi sabab bu yerda sayyohlar oqimi kundan kunga ko'payib boryapti. Lekin hozir mana bu mavsumda qish faslida xorijiy sayyohlar kelish oqimi sal bo'lsa-da pasayadi. Shunga qaramasdan bugun ko'rishimiz mumkinki, Osiyo davlati Yevropa davlatlarından kelgan sayyohlarni ko'plab uchratyapmiz. Bu yerdagi tarixiy obidalar haqidagi fikrlarini, tasavvurlarini boyitishyapti. Shu bilan birga mahalliy sayyohlar ham kelib, o'zining tarixi, ajdodlari haqidagi ma'lumotlardan bahramand bo'lishyapti. Biz hozir Ko'hna Ark tarixiy majmuasi oldida turibmiz. Biz hozir tomosha qilib turgan joyimiz Ko'hna Ark majmuasiga kirdik. Hozir biz 17-asrda qurilgan asosiy xon qarorgohlardan biri bo'ladi. Ko'hna Ark saroyi bu xonlarni qasri, poytaxtdagi qasr, xonlar qarorgohi degan ma'noni bildiradi. 17-asrda qurilgan asosiy xon saroylarimizdan biri bu yer. Ichkarisi 1 gektarni tashkil qiladi. Buning ichida Ko'hna Ark saroyining ichida xon qabulxonalari, qadimgi davrni gapiradigan bo'lsak, otxonalari, keyin paruq saqlanadigan joylari bo'lgan omborxonalari, kutubxonalari joylashgan. Endi bugungi kunda shu qabulxona qismidan asosiy joylar saqlanib qolgan. Xon qabulxonalari 17-asrda qurilgan bo'lsa, yozgi qishki masjidlari, pul ishlab chiqaradigan Xiva xonligidagi zarbxonalari joylashgan. Keyin Oqshayx bobo tepaliklari bugungi kunda bu yerda saqlanib qolgan. Endi bu yerda hozir siz tomosha qilib turgan joyingiz Xiva xonlarini bu qabulxona qismi. Asosiy qabulxona qismimizni yozgi qabulxonasida turibmiz biz hozir. Qabulxonamizni asosiy 3 teshiklari joylashgan, ichkari so'zi bitta xonadan iborat. Asosiy qabulxonamizda Xiva xonligida 57 ta xonlarimizdan asosiy 45 ta xon bu yerda joylashgan. Yil davomida bu xonlarimiz almashavergan. Yilda bir masalan xon o'yini bo'lgan, eng ko'p xonlikni taxtini boshqaradigan xonlarimiz ham bo'lgan. Keyin 2 yil, 3 yil taxtda o'tirgan xonlarimiz ham bo'lgan. Asosiy Xiva xonligini eng ko'p taxtini boshqargan xonlarimizdan Muhammad Rahimxon, Bahodir xoni, Soni Firuzxon bo'lgan. U kishi Xiva xonligida sal kam 48 yil taxtni boshqarganlar. 47 yil 9 oy 1 kunlik taxtni boshqarib, mana shu Xiva xonligini Ko'hna Ark saroyida qabul qilish marosimlarini o'tkazgan. Endi bu yerda bizda hozirgi kunda Xiva xonligini taxti saqlanib qolmagan bizda. Buni nusxasini ko'rishingiz mumkin bu yerda. Ichkarimiz qayta yaqinda qayta ta'mirlandi Xiva xonlarini qabulxona qismi. Xiva xonlarining taxtini 1873 yili Xorazmning boshqa milliy boyliklari qatori Peterburgga olib ketilgan. Taxt Moskva saroy idorasining tavsiyasiga ko'ra 1874 yilning iyul oyida Kreml muzeyining qurol aslaha palatasiga qo'yiladi. U yog'ochdan yasalgan bo'lib, Xiva naqqoshligiga xos uzluksiz jimjimador bezaklar tushirilgan kumush tasma va taxtachalar bilan bezatilgan. Taxtning orqa suyanchig'iga rom shaklida taxtacha o'rnatilgan va unga arab yozuvida Xiva viloyatidagi Xorazm sultoni Muhammad Rahim hukmdorligi davrida Allohning itoatkor quli Muhammad tomonidan ishlandi so'zlari bitilgan. Bu ko'rib turganingiz nusxasi. Bu yerga kelgan xorijiy va mahalliy sayyohlar katta taassurotlar bilan ketishadi. Biz shu Toshkentda, demak, Xorazmga keldik. Shu tarix obidalarini ko'rib ketish maqsadida, chunki bu narsaga men o'zim shaxsan qiziqaman, chunki masalan, ota-bobolarimiz qanaqa yashashgan shu payt, ya'ni kun tarzi qanaqa bo'lgan, tashqi olam bilan muomalasi qanaqa bo'lgan, shunga qiziqqanim uchun o'zim keldim. Bunga asosan, demak, Xorazmni Xiva bilamiz, respublikamiz bo'yicha eng katta qadam joylardan biri hisoblanadi, Samarqand, Buxoro kabi. Ichanqal'a keldik. Ichanqal'a o'sha ichkari shahar degan ekan. Mana endi bilyapmiz. O'zi yaqinda hozirgina boshladik o'zi. Birinchi kirgan majmuamiz mana shu Ko'hna Ark'ga kirdik. Endi juda ham ko'p ma'lumotli ovamiz.
juda foydali bo'ldi. Endi xudo xolisi niyatimizni bola chaqa bilan, oila a'zolari bilan olib kelib o'tdi. Ularni ham dunyo qarashini oshirish shu maqsad. Biz endi o'sha kitoblarda o'qigan O'zbekiston tarixiga ozgina qiziqamiz, nima bo'lgan, nima qo'ygan shu paytda. O'sha narsalarni haqiqatan aytganingizdek, ko'z bilan ko'rib, ko'ylik o'zida jonli tarzda bilsa, undan ham qiziqroq ekan. Yaxshi, juda ham xursandmiz. 2019-yilning o'zida Ichanqal'a tarixiy davlat muzeyi qo'riqxonasiga 67 ming nafardan ziyod sayyohlar kelgan bo'lsa, shulardan 60 mingga yaqini Ko'hna Ark majmuasini tomosha qilishgan. Xon saroyi haqida 1863-yilda Xivaga kelgan Venger olimi Armeniy Vamberi shunday yozadi. O'rta Osiyodagi barcha hukmdorlarning saroyi kabi, Xiva arki ham juda mustahkam va ikkita qal'a devori bilan o'rab olingan. Arkka kiraverishda ikkita to'p turadi. O'ymakor naqshlar bilan bezatilgan bu to'plar aftidan Dehlida ishlangan bo'lsa kerak. Xiva xonlarining qarorgohi, Arkning ichki maydoni 1 gektardan ziyodroq bo'lgani haqida ma'lumot berildi. Unga asosiy kirish yo'li Sharqiy darvozasi hisoblangan. Ark darvozasi Mirshab boshliq 10 dan ziyod navkarlar tomonidan qo'riqlangan. Arkning darvozasi ham xuddi shaharning bosh darvozasi, palvon darvozasi kabi mavqei baland bo'lgani uchun bu yerdagi mirshablarga ham 2 hissa ziyodroq haq berilgan. Xonlik davrida ark ichiga kirilgach, to'g'ri dahliz orqali xon qabulxonasiga borilgan. Qabulxona oldida maxsus tekshiruvdan o'tkazilib, qabulga qo'yilgan. Xiva xonligida arzxona, salomxona, ko'rinishxona nomlari bilan atalgan arkning qabulxonasi bitta katta ayvon, uning to'rida hukmdor taxti o'rnashgan qishki qabulxonadan iborat bo'lib, uning atrofi devonxona, xazina va boshqa xizmat xonalari bilan o'rab olingan. Ko'hna Arkning tarixini eshitgan kishi yurtimizda bundan 1000 yillar oldin ham madaniyat gullab yashnaganiga guvoh bo'ladi. Endi siz mana bu yerda yozgi ayvonimizda bezaklarni, usturlarni ko'rishingiz mumkin. Bezaklarimiz Xorazmda bu Xiva xonligida desak bo'ladi, kulolchilik maktabi rivojlangan. Bu asosiy 3ta maktab deb aytilgan shu paytda Yangarikda, keyin Xivada bo'lgan, keyin ham Xonkada bo'lgan bular. Endi siz hozir bu yerda kulolchilikni ko'rsangiz, mayolika deb aytishadi buni. Kulolchilikda bu har bitta toshimizni, plitkalarimizni numerlab ketganlar ustalarimiz shu paytda. Xivaning ustalari Abdulla va Ibodulla degan ustalarimiz ishlagan bu ishlarni. Raqamlar bilan belgilab qo'yishgan, ishlagan ustalarimizni ko'rgan xalqimiz aytadi, bu ishlarni deydi oddiy ustalar qilmagan, bularni jinlar yaratgan deb Abdulla ismli ustamizga jin deb laqab berishgan. Siz hozir ko'rishingiz mumkin, bir devorning naqshini boshqa devorda bu naqshlar takrorlanmagan. Keyin pastki qismimiz qayta ta'mirlangan bu yerni. Yaqinda pastki holati qayta ta'mirlandi. Xorazmliklarda bu ayvonlarimizni bizni Shevamizda baland qilib qurilgan ayvonlarni tarsevon deb aytishadi. Shimoldan kelgan shabadamiz shamol esib havoni tozalab turadi. Endi to'g'rida mana supamiz joylashgan. Xorazmliklarda bu supaning ustida qora uy deb aytishadi. Qozoqlarda ham bo'lgan bu uylarimiz, turkmanlarda ham bo'lgan. Qishki paytda bu qora uyning ichida ana chetlardan sazak saksovlarni olib keladida, ichkarini cho'q qilib qizdiradida, qishki qabulxonasi bo'lgan. Keyin bu yerda mana adanimiz joylashgan. Xorazmliklarni shevasida bu adanni tashnov deb aytishadi, to'shi deb aytilgan. U paytlarda temir turbani o'rniga keramikiy sapoldan turba ishlangan. Hozir mana 1000 yil oldin rivojlangan adalarimiz bugungi kunda yomg'ir suvlari, qor suvlari erib shu adan orqali chiqib ketadi. XVII asrda barpo etilgan Ko'hna Ark saroyining xon qabulxonasida turibmiz. Bu yerda xon fuqarolarning murojaatlarini qabul qilish hamda ko'plab davlatlarning elchilari bilan uchrashib, ular bilan manfaatli shartnomalarni tuzishda aynan mana shu xonadan foydalangan. Bu ishlar toki Xiva xonligi tugatilgunga qadar davom etgan.